Inim Rosa Nazarov Kamil Karateni pensiyaga jo'natadi. Do'stlar, mana Kamil Karate. Assalomu alaykum. Hozir mana ko'rdik, Elmir Haqnazarov bilan sirdan qildik. Shuncha karataga bu haqiqatda jang bo'ladi. Razvedka emasmi, Elmur просто чувствует turgan, men urushim emas. Yo'q, javnat bormi, Elmir Men Haqnazarov. gapirib hamma narsamga javob beraman. Elmir Haqnazarov hozir juda ham qattiq trenirovka qilyapti, bilasizmi? Bitta zalda trenirovka qiladi. U menimcha ular borsa internetda yomon qattiq trenirovka qiladi. U Tayson bas tashqariga chiqib urib, yengil-yengil uradigan. Bu Tayson yaxshi ursa trenirovka qaraganda. Sizga hozir Elmir Haqnazarovga yaxshi tayyorlanishingiz kerak, bilasizmi shuni? Men o'tirib choy ichib urib qo'yaman uni. Elmir Haqnazarovda, lekin biz Elmir Agar bu videoni ko'rsa borsa, u tamom bizni ko'rdi, chiqadi. Boshqa ko'rmang dedi men. Meni ko'rsa давление ketadi. Elmir Haqnazarov Kamil Karateni pensiyaga jo'natadi, xudo xohlasa. Ko'ramiz, hammalaring Shu pensiyaga ketmaydi, mendan chiqmaydi. Rahmat. Rahmat.